Salom do'stlar, agar siz Sankt-Peterburgda bo'lsangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring. Mana Moskovskiy prospekt, mana bu 51, Moskovskiy 51 dom. Agar mashinada kelsalar, mashinani bu tarafga qo'yasizlar. Keyin to'g'ri mana bu tomonga qarab kelasizlar. Metro texnologiyaviy institut. Mana o'sha stomatologiya medium yozilgan. Shunday kelsalar, mana o'ng qo'lda stomatologiyani domofoni bor. Bosasizlar. Ochardi. Va dvorga kirasizlar mana. To'g'ri va dvor kirib kelganlar endi. Mana stomatologiya eshigi chap tarafda. Endi to'g'ri kirib boramiz. Assalomu alaykum. Nasib bo'lsa. Aka, assalom. Mana kirib keldik stomatologiyaga. Mana bu yerda bitta kreslo. Doktorlar ishlayapti, ishlashar ekan menimcha. Assalomu alaykum, hurmat. Mana bu yerda ikkita kreslo bor ekan. Bemalol kelaveringlar. Bu yerda ochirit degan narsa yo'q. Chunki 3-4 ta vrachlar bez ochirit ko'radi. Bemalol kelaveringlar, texnologiyaviy institut. Moskovskiy prospekt 51, doktor. 51 uy. Mana doktorlarimiz ko'radi. Faqat stomatologiya, to'g'rimi bu yerda? Yo'q. Xirurgiya, operatsiyalar, og'iz bo'shlig'i, yuzdagi yuz jag' jarrohligi bo'yicha bo'ladigan operatsiyalar, xirurgiya kabinetlarimiz bor, operatsiyalar ham o'tkaziladi. Yaxshi, shundan yana yaxshi joy ekan. O'sha joyga Alloh baraka bersin. Bo'pti.